Yırtkıç ve konxor bo'rilar hamda qo'riqchilar aslida tabiiyatan bir guruhga. İtsimollar oilasi guruhiga mansubligini barchamiz yaxshi bilamiz. Lekin shuni ham siz u biz juda yaxshi bilamizki, har qanday sharoitda yirtqich bo'rilar, hattoki o'z uyida bo'lsa ham, itlarga hujum qilib, ularni o'ldirishga harakat qilishadi. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Ayni daqiqalarda diqqatingiz markazida o'zining qiziq ma'lumotlari ila hammaga qiziq kanali. Va bugungi videoroligimizda nega yirtqich bo'rilar itlarni bu qadar yomon ko'radi degan savolga javob topishga urinib ko'ramiz. Qani unda siz ekranlaringizga yaqinroq joylashib oling. Biz esa videorolikni boshladik. Nega yirtqich bo'rilar itlarni bu qadar yomon ko'radi? Axir itlar ham, bo'rilar ham itsimonlar oilasining vakili bo'lib, ularning uzun tarixi ham bitta hayvonga borib taqaladi. Shunaqangi yaqin qarindosh bo'lishiga qaramasdan, yirtqich va qonxo'r bo'rilar kelib itlarni o'z hududlarida, ba'zida esa yashab turgan uylarida ham o'ldirib ketishadi. Buning birinchi va eng muhim sababi albatta, bo'rilar tabiiyatan qonxo'r yirtqichlar bo'lib, ularda har doim ochlik hissi hukm suradi. Yovvoyi tabiiyatda chaqqon va epchil quyonni quvish yoki zabardast ayiqqa qarshi turishdan ko'ra, insonlarning hovlisida zanjirda bog'lab qo'yilgan bobik yoki sharik, hattoki u bo'ri bosar kangal yoki alabay bo'lsa ham bo'rilarning ko'ziga oson qo'lga kiritish mumkin bo'lgan lazzatli go'sht bo'lagidek ko'rinadi. Ko'pgina hollarda itlar zanjirband emas, bo'sh yurgan bo'lsa ham, yirtqich bo'rilarga qarshi kurashishlik uchun ular jismonan ojizlik qilishadi. Albatta uzoq ming yilliklar davomida bo'rilarga haqiqiy raqiblik qila oladigan zabardast va ulkan it zotlari ham shakllanib kelgan, ammo tabiiyatan o'ta tajovuzkor va ayyor, jismoniy jihatdan esa itlarga qaraganda anchagina epchil va baquvvat bo'rilarga qarshi yakkama-yakka kurashib g'olib bo'la oladigan itlarni uchratish juda qiyin. Xo'sh do'stlar, sabablarning birinchisi bo'ri itlarga o'zining yoqimli o'ljasiga qaragandek qarashiga siz u biz oydinlik kiritib oldik. Lekin qarangki, faqatgina ochlik va o'ljasiga qaragandek qarash bo'rilarning hujumiga sabab emas. Nega endi deb qiziqayapsizmi? Unda videoroligimizni davomini tomosha qiling. Juda ko'plab holatlarda bo'rilarni itlarga hujum qilgani, lekin ularni o'ldirib, tanasiga tegmasdan tashlab ketgan holatlari deyarli hammani hayratga soladi. Demak, bundan kelib chiqadiki, bo'rilar faqatgina olaparni ovlab, keyin uni iste'mol qilish uchun hujum qilishmaydi. Siz u biz tabiiyatan juda yaxshi bilamiz, odatda go'shtxo'r yirtqich hayvonlar o'txo'r hayvonlarga hujum qilishni va ularni iste'mol qilishni xush ko'rishadi. Yana bir narsani unutmasligimiz lozimki, tabiiyatan qo'riqchi itlar ham yirtqich hayvonlar. Bo'rilar esa yovvoyi tabiatning beshafqat qonunlariga muvofiq o'z hududiga ega va uni har qanday holatda qo'riqlashga majbur yirtqichlar. Radius охоты 30. Если мы вблизи логова, в пределах радиуса их охоты, то мы добыча. Sizga tushunarliroq bo'lishi uchun aytamiz, yirtqich bo'rilar uchun itlar nafaqat o'lja, balki ularning hududini buzib kirgan raqobatchi ham hisoblanadi. Siz hech e'tibor berganmisiz? Bo'rilar yashaydigan hududga yaqinroq joylashgan aholi punktlariga ham, u yerda yashovchi itlarga hamda uy hayvonlariga yirtqich bo'rilar hech narsadan ikkilanmasdan, xuddi o'zlariga tegishli mulkdek
hujum qilishga o'zlarida jasorat topa olishadi. Chunki yovvoyi bo'rilar odatda yuzlab kilometrlab hududlarni o'zlarining hududi hisoblab va bu hududlarda o'zlari ov qilishadi. Hududiga kirgan boshqa yirtqichlarni esa boplab ta'zirini berishadi. Bo'rilarni o'z hududini himoya qilish uchun qiladigan hujumidan nafaqat itlar balki yirtqich shoqollar, ayyor tulkilar, ba'zida esa bahaybat ayiqlar ham yaxshigina zarar ko'rishi, ba'zida esa hayot bilan xayrlashish ham mumkin. Tabiatan bo'rilarning yirtqichligi va qonxo'rligiga asoslanib ularni o'ta shafqatsiz va tajovuzkor hayvon deyish ham ba'zida xato. Chunki qarangki, ba'zi hollarda bu yirtqich bo'rilar itlar bilan haqiqiy do'stlashib ketishi ham hech gap emas. Bo'lishi mumkin emas degan xayol boshingizdan o'tyaptimi? Unda videoroligimiz davomini tomosha qiling. Itlar bilan do'stlashishga asosan uzoq vaqt to'dada yashamagan yolg'iz bo'rilar moyilroq bo'lishadi. Xuddi shunaqangi hayratlanarli voqealardan biri 2003-yilda Amerikaning Julie deb nomlangan shaharchasida yuz bergan. Insonlar o'yingohga aylantirgan o'rmon yonidagi maydonchaga o'rmon ichkarisidan anchagina ulkan bo'ri ular tomonga qarab chiqib keldi. Keyinchalik bo'ri insonlarga yanada yaqinlashib, ularning iti bilan o'ynashishga kirishib ketdi. Avvalida insonlar bo'ri itlarni chalg'itib, o'rmonga olib ketish maqsadida kelgan degan xayol bilan unga unchalik ishonishmagan edi. Lekin bo'rining tez-tez kelishi va u bilan o'ynagan itlarni hech qayerga yo'qolmayotgani insonlarni bo'riga bo'lgan ishonchi ortishiga sabab bo'ldi. Odamlar yirtqich bo'riga Romeo deb nom berishib, keyinchalik hattoki yosh bolalarga ham u bilan o'ynashga ruxsat berishdi. Bu maydonchaga insonlar har tarafdan bo'ri bilan suratga tushish uchun kela boshlashdi. Romeo nomli bo'ri insonlar orasida shu qadar mashhurlikka erishdiki, hattoki brakonerlikka qarshi o'tkaziladigan namoyish plakatlarida ham ushbu bo'rining rasmi aks ettirilgan edi. Shu tarzda Romeo 7 yil mobaynida insonlarning yoniga o'ynash uchun tez-tez kelib turgan. Hattoki insonlar bu yirtqich bo'ri haqida ikkita kitob yozishga ham ulgurishgan edi, ammo to'satdan Romeo o'yingohga umuman ko'rinish bermasdan qo'ydi. Bundan ajablangan va xavotirga tushgan insonlar darhol surishtiruv ishlarini boshlab yuborishdi. Natijada aniq bo'lgani do'stlar, insonlarga bo'rilardan ham ko'proq ishonib qolgan va ularning ham ishonchini 7 yildan beri oqlab kelayotgan jasur va qo'rqmas bo'ri Romeo Amerika brakonerlarining qurboniga aylangan edi. Bu xabardan dahshatga tushgan shahar ahli esa Romeo'ning shakli tushirilgan haykalni o'z shaharlari markaziga o'rnatishdi va hattoki hozirgi kungacha qo'rqmas va jasur Romeo'ning ruhi ular bilan birga yashayotganligiga juda ham ishonishadi. Do'stlar, shu o'rinda so'ramoqchi bo'lganimiz, Romeo'ning dahshatli taqdiri haqida sizning fikringiz qanday? Iltimos, buni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Biz esa shu bilan bugungi videoroligimizga ham yakun yasaymiz. Hammaga qiziqda qoling, bundan da qiziq ma'lumotlar hali oldinda.